Assalomu alaykum. O'rim sezoni uchun спецсеятка larimiz kelgan. Bu спецсеятка larimiz yangi partiyalar kirib kelgan. Ko'rishingiz mumkin, бирка lari 2026 5 oyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Xo'p, 1.20 bo'ladi. Ikkita parrakli, yonida pichog'i bor variantda bo'ladi. Universal спецсеятка miz. Bu спецсеятка mizda sholi, bug'doy, makkajo'xori, beda, shunga o'xshash narsalarni o'rsangiz bo'ladi. Faqat yotmagan, tik turgan narsani o'ra oladi xolos. Yotgan narsa bo'lsa, umuman o'ra olmaydi. Bu спецсеятка miz o'zini original motorlari bilan jihozlangan bo'ladi. 177 9 ot kuchiga ega, ручной zavod qilinadigan variantda bo'ladi. Motordan korobkaga harakat через ремень orqali bo'ladi. Balonlari o'zini original широкий balonlari bilan jihozlangan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. O'zida 360 gradusga buriladigan satelliti bo'ladi. Bu hech qanaqa gidravlika bo'lmaydi, satellit bo'ladi. Gidravlika degan narsa silindr orqali moy haydashi bilan aylanadigan narsalarga gidravlika deb aytiladi. Bu satellit bo'ladi. Шестерня ni ajratish hisobiga o'ngga, chapga поворот qiladigan variant bo'ladi. Turgan joyida 360 gradusga buriladi. O'zini oldiga yuradigan, oldiga ikkita скорость i bor, orqaga bitta скорость. Birinchi скорость, ikkinchi скорость. Жатка qo'shib ajratadigan varianti и сцепление vazifasini bajaradigan varianti. Bunga bemalol 3-qator сеп ham qo'ysangiz bo'ladi. 2 metr, 220, 2,5 metrga bo'ladigan o'tlarni bemalol muammosiz o'rib olsangiz bo'ladi. U narsasi alohida 1,5 million so'm pul turadi. Xo'p, bu o'zini спецсеятка miz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15 million so'm akalar. Endi viloyatga qarab oz-moz narxlarda farq qilishi mumkin. Buni 1,5 metrlik varianti ham bor, ko'rishingiz mumkin. 1,5 metrlik varianti xohlasangiz bir qator parrakli bo'ladi, xohlasangiz ikki qator parrakli bo'ladi. Bu hozirgi turishi bir qator parrak bo'ladi, yonida pichog'i bo'lmaydi. Bu ham xuddi shunday 1.20 bilan почти bir xil bo'ladi, faqat жатка si, oldidagi жатка si o'zgaradi. Orqa tomoni bir xil bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, buni ham narxi 15 million so'm, 3-qator сеп i ham, buni ham 1,5 million so'm. Склад imiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08. Donaga ham, оптом ga ham qilib beraveramiz, muammosi yo'q. Ko'rishingiz mumkin, soni cheklanmagan miqdorda mavjud. Har xil turdagi Everest motoblokimiz, Excalibur 7 dan to 17 ot kuchigacha bo'lgan motobloklarimiz и mini traktorlarimiz sotuvda mavjud. Ko'rishingiz mumkin, soni cheklanmagan miqdorda mavjud. 1.20, 1,5 metrlik soni cheklanmagan mavjud. Donaga ham, оптом ga ham qilib beraveramiz. Склад imiz shu boya aytganimizdek Toshkentda, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08.